o'lgan o'likni yuvgan xonani svetini o'chirmaydi 40 kun, bu bid'at. Bu ham tupoylik. Keyingisi o'lgan o'likni uyida 40 kunlab tuxum yemaydigan ahmoqlar bor ekan. Bizga olib kelib bering aka tuxumni. Mumkin emas, bu ham bid'at. Keyin nima emish? 40 kun soqol bo'lmasmish. Undan oldin olsa bo'laveradi, undan keyin olsa bo'laveradi deganimi? Bu gap ham noto'g'ri. 3 7 20 40larda aytdim. Buni ham bitta qilib qo'yaylik. Hayit. O'likka bir hayitim bor, 2 hayitim bor, 3-chi hayitim bor deb qo'y so'yish bid'at. Yana nima bor? Marakami? Maraka degani urush maydoni degani. Arablarda ringni maraka deydi. Xo'p. Keyin aytmoqchi, o'lgandan keyin chiniga suv quyib cho'p qo'yib qo'yadi, bilasizlar shuni? Bilim deb o'tiraveringlar. Qildirmanglar shuni. Bu ham bid'at, gunoh, harom. Keyin pilik yoqadigan, sham yoqadiganlar bor. Bu harom. Keyin ayollarni o'lgandan keyin ertasiga bizda turpoq oshimi bir narsa deydi, qora turpoq bir narsalar deydi. Chiqib yig'lab kelishadi 3 kun 5 kungacha borib yig'lab keladi. Yo'lda kulishib gaplashib ketadi. Qabristonning oldiga borganda maskani alishtiradi. Borib bu harom, bid'at bu. 10 15 to'p ketdi. Endi qo'lda sanamay qo'yinglar, qo'l yetmas ekan.